Xabaringiz bor, joriy yilning 28-fevral kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasini insonga e'tibor va sifatli ta'lim yilida amalga oshirishga doir davlat dasturi to'g'risidagi 27-son farmoni tasdiqlangan edi. Unga ko'ra, yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash sohasini shahar avtomobillar emas, balki piyodalar uchun g'oyasi asosida isloq qilish maqsadida 2023 yil 1 apreldan boshlab Toshkent va Nukus shaharlarida hamda viloyatlar va tumanlarning markazlarida transport vositalari harakatlanishining eng yuqori tezligi soatiga 70 kilometrdan 60 kilometrgacha tushirilishi, 2023 yil 1 dekabrdan boshlab transport vositasining egasiga transport vositasini boshqarish huquqi o'tkazilgan shaxs bilan birgalikda tegishli huquqni belgilovchi hujjatni, ishonchnoma va boshqalarini taqdim etgan holda davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati organlarini transport vositasini boshqarish huquqini o'tkazganligi haqida xabardor qilish huquqi berilishi. Bunda xabarnoma olingan kundan boshlab vakolatli organ tomonidan yo'l harakati xavfsizligi xizmatining yagona avtomatlashtirilgan axborot tahlil tizimiga tegishli o'zgartirishlar kiritish hamda ushbu transport vositasida sodir etilgan yo'l harakati qoidalari buzilganligi uchun boshqarish huquqi o'tkazilgan shaxsga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish tartibi joriy etilishi belgilangan edi. Yuqoridagilarga ko'ra, 2023 yil 1 apreldan boshlab Toshkent va Nukus shaharlarida hamda viloyatlar va tumanlarning markazlarida transport vositalari harakatlanishining eng yuqori tezligi soatiga 70 kilometrdan 60 kilometrgacha tushirilganligini ma'lum qilamiz.